Mayeng din may kyo sega koi esa okin Tashnamen khumarum yas esa okin Gül yüzlü yar mayını menge ben İki dünya ağamın çekürmen esa okin İki dünya ağamın çekürmen esa okin Payda Agar da men olsam payda bayxonaga kun Agar da men olsam payda bayxonaga kun tanimni may bilan yuv Bergidan tobut yasa to'rtta janonani chaqirtirib ko'tartir qabrimdan o'tkanlar mas bo'lsin so'ngra zinhor ichmayman Thank you.
oqqan suvni o'rniga qalqin sharbatlar oqsin janonalar yuzlarimdan silab may bersin may bo'lmasang may bermasang so'ngra zulhor ichmayman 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 Ichmayman, ichmayman, ichmayman. Sen yozdun ha.